Xabar berib borayotganimizdek, shu kunlarda Hindistonning Chennai shahrida 44-chi jahon shaxmat olimpiadasi bo'lib o'tmoqda. FIDE'ning biz bir oilamiz doimiy shiori ostida o'tayotgan yirik chempionatda hamyurtlarimiz munosib ishtirok etishmoqda. Xususan 5-avgust kuni o'tkazilgan 7-tur natijalariga ko'ra, erkaklar terma jamoasi navbatdagi g'alaba bilan 12 ochko jamg'arishga muvaffaq bo'ldi. 8-turda ham vakillarimiz muvaffaqiyatli ishtirok etishdi. Oq-qora kataklardagi qarama-qarshiliklar, murosasiz bahslar va olimpiadaning qizg'in jarayonlaridan hamkasbim Dilobar Yoqubova Chennaydan xabar qiladi. Mana 10 kundirki Chennai tafakkur birlashuvlariga mezbonlik qilmoqda. Mamallapura markazi g'alabali onlar, hayajonli lahzalar sari yetaklovchi yo'lak. Dunyoning 200 ga yaqin mamlakatidan 2000 dan ziyod ishtirokchilar jam bo'lgan jahon shaxmat olimpiadasida O'zbekiston yetakchi o'rinlarda. Shaxmatda salohiyatni belgilovchi eng yuqori xalqaro grossmeysterlik darajasiga erishgan hamyurtlarimiz bugun 31 nafarni tashkil qiladi. Mutaxassislar oltin avlod deya ta'rif berayotgan yoshlarimiz shaxmat olamida O'zbekiston nomini yanada dunyoga taratmoqda. Bu ajdodlardan meros intellektual salohiyat, ong tafakkur mahsuli bo'lgan shaxmat rivoji uchun yaratilayotgan yangi imkoniyatlar, rag'batlantirish tizimi bevosita davlat rahbari darajasidagi yuksak e'tibor mevasi. Shaxmat taraqqiyoti yo'lida qabul qilingan prezident qarori soha vakillariga navbatdagi motivatsiya, g'alabalar uchun mustahkam poydevor ekanini ta'kidlash joiz. Darvoqa ushbu hujjatga asosan olimpiada g'olibligi uchun har bir sportchiga 600 million so'mdan mukofot puli berilishi belgilandi. Yilning 25-26 iyun kunlari Navoiy viloyati To'dako'l dam olish maskanida Yoshlar ishlari agentligi kubogi musobaqasining respublika bosqichi bo'lib o'tdi. Ushbu musobaqa 5 bosqichda tashkil etilgan bo'lsa, ushbu bosqichlarda yurtimizdan 280 ming nafardan ortiq shaxmatchilar qatnashishdi va respublika bosqichi Navoiy viloyatida men ham qatnashdim va g'olib bo'ldim. Yoshlar kunida prezidentimiz bilan uchrashuv bo'lib o'tdi. Prezidentimiz shaxmatchilar bilan uchrashganida ushbu To'dako'lda dunyo standartlariga javob beradigan xalqaro shaxmat maktabini qurib berishlarini aytdilar. Biz albatta bundan juda ham xursand bo'ldik. Mana endi navbatdagi 8-tur haqida. Hamyurtlarimiz, ya'ni turnir jadvalida 2-o'rinda turgan O'zbekiston erkaklar terma jamoasi reytingda 6-qatorda borayotgan Germaniya vakillariga qarshi kurash olib bordi. Yakuniy natija esa 2.5-1.5. G'alaba O'zbekiston foydasiga. Jamoa uchun hal qiluvchi nuqtani Nodirbek Yoqubboyev raqibi Matias Blubauni mag'lub etish orqali olib keldi. Shuningdek, Nodirbek Abdusattorov, Javohir Sindorov va Jahongir Vohidovlar ham o'z raqiblari bilan bellashishdi. Eng yosh tarkibga ega ayollar terma jamoasi ham Shimoliy Makedoniya shaxmatchilari bilan bahs olib borib, xuddi shunday 2.5-1.5 hisobida g'alaba qozonishdi. Mantiqiy tafakkur maydoni 350 dan ortiq jamoalar ishtirokidagi murosasiz bellashuvlar bilan Butunjahon shaxmat olimpiadasining 8-turi ham ortda qoldi. Muvaffaqiyatli yurishlardan so'ng yigitlarimiz 6-ta g'alaba va 2-ta durang bilan umumiy hisobda 14 ochkoga ega. Butunjahon olimpiadasining shaxmat olamidagi boshqa turnirlar chempionatlardan farqi shundaki, unda alohida nomlar, shaxsiy ko'rsatkichlari ustuvor emas. Bu yerda har bir g'alaba mamlakat nomini yuksaltiradi. Bugun aynan shaxmatchilarimiz millat taqdiriga daxldor yutuqlar sari intilishmoqda va biz ularni qo'llab-quvvatlashda, kuzatishda davom etamiz, chunki eng mashaqqatli uchrashuvlar yaqinlashmoqda. Dilobar Yoqubova, Iste'dod Usmonov, O'zbekiston 24 telekanali uchun Chennai shahridan.